Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, efirda bilasizmi ko'rsatuvi. Barchangizga pozitiv kayfiyat tilab ko'rsatuvimizning galdagi sonini boshlaymiz. Demak, bugun ham sizlar bilan birgalikda qiziqarli ma'lumotlarni o'rganishda davom etamiz. Azizlar, 2013-yil 23-avgustda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi bir ovozdan 6-aprelni xalqaro sport kuni sifatida nishonlashga qaror qildi. Kunning rasmiy nomi rivojlanish va tinchlik uchun xalqaro sport kuni bo'lib, 6-aprel sanasi 1896-yilda Afinada 1-Olimpiya o'yinlari boshlanganligi sababli tanlangan. Qaror loyihasining homiylari Belarus, Gruziya, Qozog'iston, Ruminiya, Rossiya, Serbiya va Makedoniya edi. Rezolyutsiyani qabul qilish orqali Bosh Assambleya sportning inson huquqlarini rag'batlantirish, ijtimoiy va iqtisodiy rivojlanishga ijobiy ta'sirini e'tirof etdi. Zero sport, ta'lim, taraqqiyot va tinchlik vositasi sifatida mahalliy, milliy va xalqaro miqyosda hamkorlik, hamjihatlik, bag'rikenglik, o'zaro tushunish va do'stlik tuyg'ularini mustahkamlaydi. Uning jamoaviy ish, adolat, intizom, raqibni hurmat qilish va o'yin qoidalari kabi qadriyatlari butun dunyoda tushuniladi va ular birdamlik, ijtimoiy hamjihatlik va tinch-totuv yashashni targ'ib qilishda qo'llanilishi mumkin. Shu sababli Birlashgan Millatlar Tashkiloti barcha davlatlarni, xususan Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot va tinchlik uchun sport boshqarmasini, shuningdek xalqaro va mintaqaviy milliy sport tashkilotlarini, fuqarolik jamiyatini, shu jumladan nodavlat notijorat tashkilotlari va xususiy tashkilotlarni bayramni nishonlashga taklif etadi. Bundan tashqari Bosh Assambleya Xalqaro Paralimpiya Qo'mitasi nogiron sportchilarning yutuqlarini dunyoga namoyish etish va nogironlarning sport bilan shug'ullanishiga jamiyatning munosabatini o'zgartirishga qat'iy yordam berishdagi rolini e'tirof etadi. Sport kunida butun dunyo bo'ylab odamlar 10 kilometrlik poyga va marafonlardan tortib, jamoaviy sport o'yinlari, velosport poygalari va ma'rifiy tadbirlargacha bo'lgan sport musobaqalarida qatnashishadi. Azizlar, endi esa navbatni sport haqidagi faktlarga beramiz. G'ayrioddiy faktlarga ko'ra, Olimpiya o'yinlarida Aristotel, Suqrot, Demosfen va Gippokrat kabi qadimiy mutafakkirlar ham qatnashgan ekan. Eng baland basketbolchi Xitoy vakili Song Minmin hisoblanadi. 1998-yilda Kongoda bo'lib o'tgan futbol uchrashuvi paytida chaqmoq urib, 11 nafar futbolchi halok bo'lgan. Eng tezkor sportchi Yamaykalik Usain Bolt hisoblanadi ekan. Ko'pgina sportchilar suzishdan oldin o'zlarini yelkalarga urishadi. Bu esa stressni kamaytiradigan marosim hisoblanadi ekan. Darvozabon Jo Hart eng tezkor darvozabon deb hisoblangan. Xokkeychilarning taxminan 68% muzda kamida bitta tishini yo'qotgan. Otish bo'yicha musobaqada 2-o'rinni egallagan Oskar Svan Olimpiya o'yinlari medalini qo'lga kiritgan eng keksa erkakdir. Olimpiya o'yinlarida qatnashadigan sportchilarning o'rtacha yoshi 20 yosh. Argentinalik Diego Maradona jahon futboli tarixidagi eng yaxshi hujumchi hisoblanadi. Musobaqa sportchilarini taqdirlash marosimida shampan quyilishi 1967-yilda boshlangan. Bokschi Mike Tysonning turli xil ayollardan 7 nafar farzandi bor ekan. Jami 5 nafar ayol haydovchi Formula 1 bo'yicha jahon chempionati davomida qatnashgan. Serena Williams eng boy tennischi hisoblanadi. Azizlar, shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida didor ko'rishguncha deymiz. Taqvimlarda muhim sanalar qizil doiracha bilan belgilanib turadi. Siz esa hech ikkilanmay bugungi kuningizni ham belgilab qo'ying. Chunki bugun ham sizga yashash imkoni berildi. Eslatib o'tamiz, ushbu ko'rsatuvimiz internet materiallari asosida tayyorlandi. Xayr-omon bo'ling azizlar.